joriy yilning 3-dekabr sanasida taxminan soat 17:00 lar atrofida Shayxontohur tumanidagi Zulfiyaxonim ko'chasida avtohalokat sodir bo'lgan. Halokat aynan shu joydagi kamera tasvirlariga tushib qolgan. Ma'lum qilinishicha 1973 yilda tug'ilgan 49 yoshli Cobalt egasi, 1991 yilda tug'ilgan ayol va uning 2016 yilda tug'ilgan qizini urib yuborgan. Voqea aynan mana shu ko'chada sodir bo'lgan. Piyodalar yo'lakchasidan o'tib ketayotgan ona va bolani qarama-qarshi tomondan katta tezlikda kelayotgan Cobalt mashinasi urib yuboradi. Natijada 2-3 metr balandlikka uchib, so'ngra yana shuncha uzoqlikda taxminan mana bu joylarga ona bola uchib tushadi. Biz voqea joyini ko'zdan kechirish uchun borganimizda avtohalokatga guvoh bo'lganlarni qidirib topdik. Ayol kishi mana shu atroflarda kelayotgan edi, mana shu peshoqotda. Bu tarafda mashin kelib qoladi degan noda mana shu atrofda o'tyapti. Keyin Cobalt, mana shu yerdan kelgan Cobalt tezlikda o'zini yo'li emas, stretch yo'lga chiqib ketib, mana shu atroflarda urdi. Urib, uji bolani ham, onasini ham ikkalasini ham birdaniga urdi. И otilib tepaga otilib ketganini ko'rib qoldim-da men. Taxminan 3 metr, chunki mashinaga tegdi, mashinadan yerga otilib tushishi bilan 3 metrlar atrofida tushdi. Onasi mana shu yerda bo'lsa, bolasi onasini yoni bilan tegib bu tarafga tushdi. Bu tarafga tushib, ikkalasi ham deki, bolani ikkalasiga ham yordam qanda, bola ozgina tuzuk edi, ona vobshe sostaniyasidan ketgan edi. Nima yerga yotgan paytda og'iz burnidan qon kelgandi, peshonasidan qon kelyapti. Lekin qissa ahvoli yaxshi edi, o'zim ko'tarib olibdim, keyin taksiga mindirib ketdim, mindirib oldim. Ana urib yuborgan odam qaytib keldi, gaya keldi, gaya bilan gaplashdi, ana keyin bolnitsaga borib, ayolni ahvolidan xabar olgan ketdi. Guvohlarning ma'lum qilishlaricha, ona bolani urib yuborgan Cobalt haydovchisi jarohat olganlarga yordam bermasdan ketib qolgan. Urib yuborib, vobshe tormoz ham bermasa, hammasini ko'rib turdim-da men. Shundayga ketdi. Ketgandan keyin sraz bolalar bilan biz yordam ko'rsatib, keyin bir taksi Cobalt kelib qoldi, Cobaltga yuklashib, ona uje hech narsani bilmaydi, besasani yopib qolib, bolasi ozroq gapirib, onam mashina urib ketdi, u bu deganlarni eshitdik. O'sha bilan mashinani olib ketdi. Bir 15-20 minutdan keyin Cobalt qaytib keldi bu yerga. Yaqin atrofdagi insonlarning ko'magi bilan ona va bola shifoxonaga yuborilgan. Dastlabki tibbiy ko'rikdan so'ng bolaning ahvoli bir muncha yaxshi ekanligi uchun uyiga javob berilgan. Avtohalokat natijasida og'ir jarohat olgan bemor o'sha paytning o'zidayoq Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markaziga olib kelingan. Xo'sh, hozirda ahvoli qanday? Bu haqda bilish uchun shifokorlarga murojaat qilamiz. O'tkir epidural gematoma chap tomonlama, kallaning tepa chakka suyagini chap tomonlama sinib, kallaning asosiga o'tishi bilan tos suyagini o'ng tomonlama sinishi, chap boldir suyagini to'piq sohasi sinishi. Bemor koma ahvolida kelgan edi. Kelgan kuni bosh miya tomonidan reziksion dekompression trepanatsiya qilindi. O'tkir epidural gematoma olib qolib tashlandi. Hozirgi kunga ahvoli og'irligicha qovatdi. Reanimatsiya bo'limida koma bir holatda sun'iy nafas olish apparatida davo choralar o'tkazilmoqda. Holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati rasmiy izoh berdi. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari davom etmoqda.